Cho'milish mavsumida hammamizga kerak bo'ladi купальник lar, to'g'rimi? Turli tumanlardan olib kelamiz. Mana bularda o'zlarini пампушка lari bor, двойка ligi bor, тройка ligi bor, qizlar. Mana oldi qismlari замок li, bunaqa variantlarimiz bor, qizlar. Шортик lari alohida. Mana bular ham шортик lida, mana bular тройка li bo'lishi kerak да. Bular тройка, qizlar. Ichidan топика, шортик i, ustki qismi. Har xillaridan olib kelganmiz. Даже o'rangan opa singillarimiz uchun mana bunaqa yopiq variantlari ham bor. Bular ham тройка, ro'moli, ustki qismi и лосина lari bilan har xil. Faqatgina kattalar uchun emas, kattalar maza qilib cho'milganda "Bolajonim, manga ham" deb turadiyu, to'g'rimi? Детский variantlaridan ham olib kelganmiz. Mana, mazza qilib cho'milishli materiallari judayam zo'r, qizlar. Chiroyli narxlarda olsanglar bo'ladi. Bu yoq tarafda mana har xil turdagi пижамка larimiz joylashgan. Bunaqa uzun xalatli variantlari ham bor. Qaranglar, qanaqa chiroyli fasonlar.